Hurmatli obunachilar, xudo xolasa mollarimiz birin-ketin sotilishni boshladi. Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekda Xalil ukamiz fermasida. Sizni olayotgan. Obunachilar. Bugungi sanamiz 2-fevral. Sovundan kelishgan juma kuni. Assalomu alaykum. Charchab qolmayapsizmi? Nima dotdi bu? Molingiz haqiqatda kuchli mollar. Chinozgami aka? Xudo Chinozga xudo xolasi. Yaxshi kunlarga baqing. Rahmat. Barakasini bersin. Kech pul qilib berdingiz, Harbek? 24 millionga berdim Jamol aka. 24 millionga mana sizga kirdi. Shu akam duo qilsinlar. Aylantiring molni ko'rsatbek. Qanaqa mollar sotilayotganini ko'ringlar, aka-ukalar, opa-singillar. Aytaman aka, gapiramiz narxini. Kelib qo'l siltab, ha, savdo qildik. Ko'ngli bo'shi beraveramiz. Molni Molimiz sen endi nima deydi? Zagonda yurganda endi bu. Turkayroq. Ko'chani endi ko'rdi. Dala sharoitida boqsa bo'ladi, xudo xolasi molimizni. Tepada ham tas sotildi. Tepada sotildi bittasi. Madaniyatga. Hozir zomindan kelishgan. Odam-a? Ha. Bo'ldi. Baraka olib qolish mumkin. Sekin-sekin ko'rsataveramiz. Xudo xolasi mana shu mashinaga ortamiz hozir. Chiroyli narxlardan. Yelini qarang hisoblayman. 24 millionga. Xo'p, xolasi ichkariga kiramiz hozir, mollarni ham ko'rsatamiz. To'xtab turing Albek, to'xtab turing. Hozir Instagramga bitta o'ramiz. Uzumaster chorva deb yozsalaring, hurmatli obunachilar, Instagram kanalimiz bor. U yerga ham shu videolar jelib kelyapti. O'ta obuna qilib yuborasizlar. Yaxshi kunlarga boqinglar aka. Ha, omin, omin. O zamondan ham akalamiz keyin. Hozir yana bitta mol sotiladi. Lekin mana uni nuqtadan taqib olaylik. Birinchi ochib. Bering akamga ham kelishtirib chiroyli naqta. Beraman, 500 ming talab qilib olganmiz. 500 mingami? E men beraman bular uchun. Jizzaxdan kelganmiz zamondan. 29,5 ga dastagacha qilib beraman nomlarni. Ikkinchi qorin qottami? Ha? Mana mashina ham olib olib beraman nomlarni. Bular 29 qilishyapti. 500 mingga talashasizlar? 30 milliondan 500 ming so'm berdim. Nima qilmang? Bo'ldi, bering. Bering o'sha 500 mingni olmay qo'yaring siz. Bering akalamga. Aka beraman. Unaqa demaylar. O'rtasi bo'pti aka, o'rtasi. O'zi 30 deyilgan. Dastaki ham bor. Bu dastagacha qilib beraman dedim. Xo'p. Bular 28 mingni beraman, o'zim olib ketaman deyaptilar. Bering. Bering. 500 ming pul qaytdan kelib, qaytdan ketyapti. Sizni obro'yingiz tushmasin deyapman aka. Qo'lni bering. Men aka bilasizmi? Qo'lni bering. Qo'lni sotaman. Qo'lni bering. 20 ming talashyapti. Unaqa qilmang Halbek. Obunachilarimiz mol olib maza qilsin. Mehmonlarni hech xafa qilmang. Bitta duo qilib qo'yadi. Chiroyli qilib. Qaysi mana? Oling 29 ming dastaga qilib beraman. 29 ga dastaga qilib beraman. Uzoq. O'rtasi bo'lsa bo'lmasa, ko'ngil urma nima qilmasin. O'rtasi. Voy, Halbek o'rtasi bo'ldi. Ham 25 ni boshlaganimiz yo'q. Ha? Larizga ushandik. Men obunachilar tarafida bo'lib turaman. Halbek xafa bo'lmang. O'rtasi bo'ldi. Men sizni ko'rib, men shuni 2 kun 2 kun telefon qildim-a. Kecha kechqurun bitta gaplari bo'ldi-da bular. Nima dedi? Gap moli dunyoda emas. Ha. Siz duo bo'lsa bo'ldi deb gapirganiga men xursand bo'ldim. To'ppa to'g'ri. Stadionda aylanib telefon qildim. Telefon qilib, shunaqa deysizsan, bir og'iz gapga, yo bo'ldi deb. Bir million tushib berdi. Gap yo'q ana. Kecha bermadi uni. Yaxshi inson lekin Halbek nima deydi? 29 ga. Ana baraka bo'ldi. Gap yo'q lekin. Yaxshi kunlar. Bizda bitta. Xudo xohlasa. Ana. Kemirsiz. Aytganingiz. Amin. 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 Xudo xolasa mana. Ko'ringlar, mana necha pulga 29 millionga. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa mana obunachilar uchun tarashib, tortishib, mana shu xizmatdamiz biz ham. Aloqaga chiqib olinglar, mollar chiroyli narxda kelishtirib beraman. Bu bitta qonun bor. Ikkinchi qonun bor. Ikkinchi qonun. Mana mana shu mol bo'ldi. Shunaqa bo'lib ketadi, keyin yo'q. Ana molni qarang. Shunaqa o'sarmikan? Ostini qarang, ostini. Anadiz, buyursin. 29 millionga dastavkasi ichida bo'ldi. Qilib berdim dodamga, zominga. Gap yo'q, mana zominga ketdi mana shu mol mana. Tepa degan madaniyatga ketdi, 27 ga 200 ga. Ana, ha? Ha, qora bari. Mashinani olib chiqib bitta ko'rsatib qo'yik. 29 millionga dastavkasi ichida bo'lgan molni. Bitta yurishlarni ko'rsatib qo'yik. Bizolajon. Sog'inlar bor. Nali Muhsonovga bor, 1 gram. Gap yo'q. 1 gram Muhsonov. Anadiz. Ana mol.
Yürürsün. Yürürsün. Gel yok. Diye bolur mu? Daha kolası. Ben hemen şimdi olacağım. Yıllar devamında sigır bulup şuna kadar sütlerdi. Bir olaydı. Daha kolası hani. Ben hemen şimdi olmadı. 29. Hazır 1.5 milyon gibi varsa peşini hiç bulge vergen bulay. 1 milyon gibi var adı. 28 gibi olsun. 28 milyon gibi olup dedi. Peki maşinamız var. Allah'a verelim. Özlerim. Ben hemen şimdi bulayım. Özlerim. Ben hemen. Özlerim maşinası da Allah'a verelim. Ana var. Ke, sizda da ana var. Sho'xligini ham bildirib qo'yadi. Salomlaringizni bildirib. Qancha? Nima uchun berdim? Aha. Birinchi o'rinda musofirdan keldilar. Aha. Ikkinchi o'rinda uzmasdagi obunachi mahalliy bedganlar uchun beryapman. Uzmasdagi obunachilari hamisha qo'llab-quvvatlanadi. Ha, duo qilsa bo'ldi, aka. Xohlasa. Yarim kelin. Duo qilib yorasizlar, mol uchun kelaverasizlar. Chiroy narxlarda harbiy ukamiz xizmatda. El xizmatidan qo'ymasin. Chiroy narxlarda bo'ladi. Zomili akalarimizga ketadi. Sizlar shiorimiz nima jamoadagi bilasizmi? Mol dunyo qoladi, bizga duo qilsa bo'ldi. Mol dunyo qolib ketadi. Qanday? Mol dunyo qolib ketadi, lekin oqibat yo'q bo'lmasa. Alloh 100 ming so'm baraka bersa, 100 ming so'm biz uchun pul. Gap. Ha. Barakasini bersin. Ek foyda. Olib kirib qo'ying. Hammaga omad, xudo xolasa sigirlarimiz serob, kelaverasizlar. Mol dahshatlari yana yo'lda kelyapti. Ha, ketdi. Bunisi nech 24 bo'ldi, bu? 24 million ga bu bo'ldi mana. Mashina ham ketdi. Qarabaga Chinozga ketyapti bu. Sigirda qarang. Hozirgi sigirga o'xshab yelin soladi, xudo xolasa bu. Ha, zapaslarni ko'ryapsizmi? Bemalol. Yana bir 10 kunda tug'adi bu. Yakar yo'q. Ha, qarang. Sizlar lekin ana o'zini ehtiyot qiladigan sigir bu. Shuni ana. Yaxshi yetib olinglar aka. Yes, siz chetda zomonga ketdi, zomonga sizlar. Chetda. Sizga dostlarni yaxshi. Ha, qimirlayaptimi? Yo'q, anaqa salafan qilib oldim. Ha, salafan qilib olish kerak. Shabada urmaydi. To'ppa to'g'ri aka. Tagi tahta. Tagi tahta zo'r. Daha halası kilo orası da geliyor.